savdo aytir magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Minaxidil semirtiradigan yo'llarga aksiyani bombas 900 rubldan qilib yuborganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qilib yuborganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zarar shayni bermaydigani bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balsherniy babi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Tanasida ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarga zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqinglar. Aka necha pulga ketibdi Nexia? Yilichi? Ulug' bo'lsin. 2009 4900 ga kar Nexia ketsin. Nexia 2 qaranglar. Matiz do'stlar, Matiz qatordamiz. 2015 yilgi birinchi mashinani ko'rsataman sizlarga. Maloshni svetda, kraskasi qanaqa? Kapot krilo. Kapotda krilo oldida linonim qilamiz poliga bor. G'irt prast. Mana kar torpedalar ko'ryapsizlar, sidinchi xol. Orqa tomon patolog hamda avtomashinaning stokalarini ko'rinishlari. Yurgani qancha ekan buni? 200 ming yurgan. Motor, xadavoy, korobka. Hammasi yaxshi, balonlar ko'ryapsizlar, kalpaklar hamda avtomashina do'stlar. Holati. Motorlar ko'ringlar. Dokument qanaqa dokumenti? Dokumentlarimiz chotki, hurmatli aka. Telefon qila olasizlar. Aka, necha pul narx aytyapsiz? 4.5 kami bor. 4 pasga berasizmi dangali? Variantchi variant aka? Variantga 2000 borga beraman. Gaz yo'q ekan-a? Yo'q, bezgan. 2000 puli borga o'rtoqlar, variantga gaplashaveramiz. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Necha oy 2000 ga? Bir oy? 6 oy. 6 oy, 8 oy, 10 oy. Yo, 6 oy. Nomerni ayting. Mana mononi ham jipla bor. Buni obunachilar uchun qaynoq xush xabar. Do'stlar, samolyotga avia chipta olib, qimmat narxga olib siqilib yurgandan ko'ra, sizlarga arzon narxlarda avtobus xizmatlarini Mahmudjon kanali taklif qiladi. O'zimizning ishonchli akalarimiz avtobus xizmatlarini yo'lga qo'ygan do'stlar, Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkent, O'zbekiston do'stlar. O'zbekistondan ham Moskva, Sankt-Peterburg va Rossiyaning boshqa shaharlariga avtobus xizmatlari bor. Eng asosiysi avtobuslarimiz yangi konditsionerlari bor, hamma sharoitlarga ega. Hurmatli vatandoshlar, biletlarimiz ham arzon narxda. Mahmudjon kanalidan oldim deb ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangiz do'stlar, adlenni skidkalarini qilib beradi. Ya'ni arzon narxlarda yetib olishingizni uyingizga yoki do'stlar Rossiya territoriyasiga kirib olishingizga sizlarga yordam beradi. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar, albatta telefon qo'yinglar o'rtoqlar, bitta-bitta like bosib tanishlarga ham jo'natinglar. Zora kimlardir avtobus nomerlarini qidirib yurgan bo'lsa, az qotib qoladi. Rahmat hammaga. Yilinetchi. Kraskaschi. Kraska chaqa chuqa, oldi orqalari butun. Shpaklovka bo'lsa aytib qo'ying. Chaqa chuqa, oldi orqa butun o'rtoqlar, shpaklovkalari yo'q. Balonlari ko'ryapsizlar, balon qismlari, ravon kalpak hamda avtomashinaning do'stlar ichki salonlari. Linonim qilamiz, poliga bor, chiqib tushish joylari do'stlar, bu tomondan ko'rinishi stoykalari, eshiklarimiz luks, torpeda, bar, orqa tomon holatlari yaxshi. Bolora pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Buni narxini qancha deyapsiz aka? 4200 dan o'tib beraman. 4200 kami bor. Buni ham variantga berasiz. 1000 bori gaplashaman. 1.5000chi? Yo'q, 1.5. 2000 bori o'rtoqlar, variantga gaplashaveramiz. 6 oyga, ha? Barterchi, barter. Barter ham qilaveramiz, gidravlika o'rtoqlar, antipress, gaz. Atlanta akkumulyator, ana sizlarga holat ko'rinishi, avtomashinani yurish tushgan behijo deyapti. Telefon qilaverasizlar. Oldi orqa stoklar hammaga javob. Bu lak o'chgan ekan xolos. Aha. Orqa kalitka ochiladimi? Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 97. 973 1777. Xohlang buni oling akalar, mana. 2000 puli borga variantga. Xohlang buni olinglar mana aka. Bu ham 2000 puli variant variantga. Bank ham kelishaveramiz, variant ham kelishaveramiz. Barter nima dedingiz? Dokument muammosi. Dokument muammo emas. Hozirgi nomerlarga murojaat qilasizlar akalar, aloqaga chiqinglar. Bozoringiz bersin, boy aka, sog' bo'ling. Nima dek? Qozodek. Ha, 2010. Mashina to'rt oy kraskasi bor, qolgan joyi toza.
Hozir so'l to'kirib berdi. O'rik sharbati. Sezdingiz-a bir pasta. Yurgani qancha? 400 ming yurgan o'rtoqlar, mana sizlarga mashinani holati. Best so'ragan akalarimizga. Dokument qanaqa, aka? Dokumentlar bor, aka. Hamda salonlarimiz, Linonum, Polik, Chihol, Torpedo akalar. Ko'ryapsizlar, ichki salonlar holati. Do'stlar, mana sizlarga choklarning ko'rinish holatlari. Aka, motor, xadavoy, korobka. Qayerdagi mashina? Bulobosh. Bulobosh'ning mashinasi. Bo'ldi, aka, hozir tomonda mana. Ana do'stlar, to'talik motor, gaz. Konditsionerim ona? Ishlaydimi, aka? Konditsionerlar ishlaydi. Rasxod yo'q, motori zo'r. Ehtiyot bo'ling, aka, qo'yga. Benzin yurar. Benzin yurar, aka, gazi bor. Metanlari mana sizlarga. Choklarning ko'rinish holati, qozon, zapas balon, o'ng tomondan ko'rinish choklari. Ichki salon ko'rinish holati va bu tomondan ko'rinishi. Necha pul aka narxi? 1200. Variantchi. Variant yarim, picha yarim bo'lsa ham gaplashaveramiz. 4200 picha yarim bo'lsa variantga gaplashaveramiz o'rtoqlar. 37 larga bitam. 37 bermadik. Bermaysiz. Nomerni ayting. 77lik. 77lik. 777. 777. 377. 377. Akalar aloqaga chiqib olib ketinglar. Oy! Barterchi. Barter ham bo'ladi. Valla kan bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Eshtagingizni oling, kimasini. 210 ming taga. Yilan nechchi edi? 10. Kraskasichi. Bu ham do'stlar, best 2010 kraskasi 20% bor. Motor ham yo'g'ini ukam, rasxod, xadavoy, korobka. Javob, benzin yuradi. Benzin yuradi o'rtoqlar, mana sizlarga ko'ringlar holatini, balonlar. Hamda avtomashina ichki salonlar. Sidinya chihol, Linonum, Polga kadar. Lux salon, Torpedo, Marpedo patrullarini ko'rilar ekanlar, sizning chiqur holati yaxshi. Aka, yurgani qancha buni? 167 ming. Qayerdagi mashina? Shahardagi. Kraskasini qancha dedingiz? Mashinasi 25% 30% bor. Bog' shamoldagi o'rtoqlar shahardan mashinasi. 249 ming yurgan. Ana sizlarga choklar, temir metan, qozon, mozon hamma yo'g'i akalar ko'ryapsizlar, holati yaxshi ekan. Yaxshi. Nech pul narx akan? 3700 beramiz. To'g'riga berasizmi 3ga? 3ga. Variantchi variant. Bankni berishimiz mumkin. Barterchi. Qilaveramiz. Qilaveramiz. Nomeringiz? 90. 90. 24 16 11. 90 kodi bilan 624 16 11. Sog' bo'ling aka. Buni yili nechchi? Kraskasi qanaqa? 5 so'raganlarga do'stlar 2009 bitta eshikda. Bitta kiriloda bo'ldi aka, rangi oppoq, bu ham 5 takalar. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'g'i zo'r. Yurgani qancha dedingiz? 480. 480 ming yurgan. Balonni ko'ryapsizlar akalar, holati rangi oppoqini 5. Nima deysiz? Ha, akagami? Mana akalar ko'ringlar. Aka, buni naqqa arzonroq qilib berasizmi? Nech pul deyapsiz naqdga? Do'stlar, davom etamiz. 2012 kraskasi 35-40% bor akalar, ko'ringlarchi, oppoqdan. Yurgani qancha? Yurgani 160 mingga bormadi. 160 mingga bormadi. Qayerdagi mashina aka? Shahardagi. O'ziniki, shaharda mashinasi o'rtoqlar, behijod. Motor, xadavoy, korobka, ham yo'qi javobi. Qancha qoldi? 21 oy qoldimi bankda puli? 21 oy qoldi. Ham yo'q ekan, zo'r, muammosi yo'q. Linonim. Qilamiz, poliga bor, chihol. Rastoy akalar mashina. Yirtib qo'ydingiz aka, aytib yo'llari bordi. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Torpedolar do'stlar, chihol, patolog, mana sizlarga holati. Orqaga o'rtoqlarni ko'ryapsizlar, vrapsko inakliklari bilan. Kalitda bor, ashyo ostida kalitda bor. Qayerda ochiladi aka? Orqami? Ha. Mana kalit. Yomonmi? Men buni paka oldini ko'rsatib turay. Motorlarga javobmi? Ha, javob. Hadoylar chotki. Aka, motorlarga javob, xadavoylari chotki, ham yo'q ekan javob deyapti. Aka, ehtiyot bo'lib turasiz, endi uyda ko'rsatib qo'yay akalarga. Ana do'stlar, ko'rinish. Gazlar bor, benzin yuradi? Benzin, gaz, bezat gaz yuradi aka. Bankini oxirida ko'rsataman sizlarga, paka mana choklarini ko'rsatib qo'yay. Temir metan, zapas balon aka? Zapas yo'q. Zapas yo'q. Mashinani olganmiz, o'zim tirishini. Ha, narxi qancha dedingiz? 2.5 ming kami bor. Bankini o'zingiz. 21 oyga banki bor. Nech pul?
23 milyon ekan ya 22 milyon mu? 22 milyon. 22 milyon, 21 oyga bankda puli bor. 3 oylikka to'landi mana do'stlar, to'lovlari. To'lab. 7 may 24 yil oxirini to'laysizlar. 100 dollar atrofida o'rta oxirgi to'lov. Mana shu oy to'landi. Do'stlar, xullas 20 necha million edik? 17 21 oyga 22 million edik, ha? 22 million qolgan. 22 million qolgan. Shuni narxi qancha? Yarim kam bor, deyapti. Yarimning kam bor. Variant kibiras. Desam o'zi yetadi variant. O'zi varianti yo'q. Demoqchi bo'lgan 1000 ni berib turib, bir oyda qolgan 1000 ni berib, bankni o'zingiz olishga deyman-da. Yo'q, unaqa. O'zi kaltay puli. Bo'la, yana nomringiz aytib qo'ying. 99li 050 74 74. To'g'rigacha bitam. To'g'riga jinni 100 ta bitadi. To'g'rini ustiga jin deb qo'ysizlar akalar. Hozirgi nomerga telefon qilsangiz, yurib ketadi. Tayyor banki bor, olib ketaverasizlar akalar. Bugun to'ladi, kecha to'ladi. Mana kecha avgustni to'lab qo'ygansiz. 8-oy. Sentyabrdan to'lovni ketaverarkanda. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'linishib. 2008 do'stlar, Bardoviy Svetda petnolari bor ekan u yerda, bu yerda deyapti. Mana sizlarga avtomashina ko'rinishi holati. Yurgani qancha ekan buni? 150 ming. Qayerdagi mashina? Anjon. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r aka. Benzin yuradi. Benzin, propan. Propan o'nosini. Ha, do'stlar, propan tabletka. Buchi. Bu olib chiqarib yuboradi janob. Bo'laveradi do'stlar, mana sizlarga holat ko'rinishi, choklari. Xullas, ukam mashinada kraskasi, kraskasini qancha dedingiz? Petnolari bor, yurishtirish bexijolat, motorlari prostoy o'rtoqlar. Polisasini aytayapman, bular bez gidravlika bo'ladi. Bog'lov sukam dokumentlarini ham behijolat qilib beraman, deyapti. Mana akalar. Narxini qancha dedingiz aka? 3500 kami bor. Variantchi variant. Variantga bermaymiz. 3 tup pastigacha, 3 tup pastiga. Ha, 3 tup pastada aloqaga chiqasiz. Telefon nomeringiz? 94li 433. Aha. 21 21. 94li 433 21 21. Akalar aloqaga chiqasizlar. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? O'zingiz bo'lyapti. Do'stlar, 2008-yil ishlab chiqarilgan. Ikkita joyda kraska bor. 182 ming yurgan. Sizlarga Matiz stalnoy svet tokar. Ko'raverasizlar. Pulini ham kam chiroyli qilib beraman, deyapti. 170 ming deysizmi? 172 ming yurgan. Avtomat maka bu? Avtomat emas aka, mexanik ekan. Qanaqa bo'lgan, mexanika qilmagan. O'zingiz qo'yganmisizlar? Yo'q. Qayerdagi mashina shib? Toshkentniki. Do'stlar, mashina. Mashina Toshkentniki. Mashinadagi o'zlari nomida dokumentlar xudo xolasi ukam muammosiz bitadi, deyapti. Pozitsiyasi sizlar so'ragandek MX pozitsiyada. Konditsioneri bormi? Yo'q, konditsioneri olib tursalaringiz. Konditsionerni olib olgan o'rtoqlar. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Kuzingiz bo'lyapsizmi? Tinchmisizlar, nima gaplar? Va do'stlar, bu tomonlarni ham ko'raverasizlar holatini. Brat, texnik holati, motor, xadavoy, korobka, qanaqa? Hamma yo'q, cho'tki o'rtoqlar, bejavob telefon bo'lasizlar. Balonlar 13 maganat degan balonlardan o'rtoqlar. Hamda avtomashinaning bu tomonidan mana sizlarga holati. Motorlarda rasvot yo'q ekan, deyapti. Bemalol telefon qilib olib ketaveradi mashinani, deyapti. Eslatib o'taman, Andijondamiz. Andijon mashina bozorida, bratlar, bratellolar. Narxi qancha ekan? Nakka sotish kerak. Muchik. Variant barter. Naq, to'g'ri, 3 qancha? Bilmadim. Nomerni ayting. Telefon nomeringiz. Hozir aka bilmaydi. Xo'p. 95lik 057 1188. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, eshitdinglar. 3600 kami bordi. Naqdga 3000 shtirsan desam, bo'lmaydi ukam, deyapti. Bo'lmaydi, deyapti. Telefon qilaverasizlar endakilar. Yaxshilardan. Bozoringiz bersin ukam. Xo'sh bo'ling. Egasi yo'q hali. Bo'ldi. Kraskasi. 2008-yil ishlab chiqarilgan, sapochkaga bir tomonida jinday bordi, qolgani o'ziniki radnoy, gazlari bor. Konditsioneri monovi? Ishlaydi, gidravlika, antipress, motor. Yurgani qancha ekan? 192 ming. Motor rasxod, xadavoylarichi? Kamchilik yo'q-a? Dokumentichi, dokumenti. O'zlar nomingizlarda. O'zingizlardan, o'zlar nomida shohi ham originaldan ekan. Do'stlar, ikkita yog'ochni qo'ysanglar,
Tayyor bagajda bu. Qattiq qaralar plotnik. Mana sizlarga linonim, polik, chexol, pixol va do'stlar ko'ryapsizlar, chok-pok qozon mozonlar edi. Spark rulakalar yurgani 192 000 magnitofon, salon, parda, patologlarimiz ko'rishni yaxshi ekan. Bo'ladi, xudo xolasi ekan, bejirat deyapti. Benzin yuradi. Benzinga ham yuradi. Ana do'stlar, metan orqa tomon qozonlari, o'ng tomondan ko'rinish choklari, ichki salon patologlari, chap tomondan ko'rinishi. Yo'q, Muhammadjon emas, Mahmudjon. Mahmudjon-da, Mahmud Production. Mahmud Sheh, o'zlaringiz bilasizlar. Yana nima deydi? Qani birasiz? Amak, nechi? Nech pul puli? 4000 tushib beraman. Variantga berasizmi? Barterchi. Bo'lmaydi, faqat naqdga. Ko'chib to'tashtirdingiz-chi? Nomeriz aytib qo'ying. 99. 609. 13. 76. Akalar. Kalonka ham Z qildi mana bor. Menga qasmaqa solyaptimi? Yili necha ekan? Kraskasi. U yer bu yerlarda kraskasi bor. 2000. Yurganich, yurganich. 293 000. 293 000 yurgan, 2010. U yerda bu yerda kraskasi bor. Bu ham MX pozitsiyada, benzinda. Gidravlikalarigacha bor aka, manaklarga ko'rinishi. Dokumentlar bexijolat aka. Motor davom etamiz xullas. Aka, nechi pul bu narxi? Buni uka 37 bo'l aytyapti. Ha. 33.5 34 so'rashyapti. Aha, bermayapsizlar. Ha, yechi yetmayapti. Variantni nima qilamiz, variant? Variantiga endi biz o'ynamaymiz u 1.5-2000 puli borlarga. Ha. Bank qilib beraman desa, ukam bor, agar xo'p desa tigizdirib olamiz. Bo'ldi, nomerni ayting. Nomerni uka mana 24 soat telefon qilib olasizlar, shunaqa nomer bor, o'zingiz. 90 91. Ha. 170. Aha. 55 88. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Jasurbek. Sog' bo'ling aka. 26 soat ham qilib olasizlar. Aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar, Mahmudjondan sizlar arzonroq qilib beradi akalaringiz. Bemalol telefon qo'yinglar. Buni qo'yodingiz. Mana qo'yodingiz. 2009 kraskasi qanaqa? 40%. Yurganichi? 337. 377 000 yurgan, 40% kraska bor ortoqlar. Dokumentlari chotki? Motor, patur, hadavoylar chotkimi? Nech pul narxi aytyapsiz? 4000 deb beramiz. 4000 kam bor. Variantchi variant. Yo'q. Barterchi. Beramiz. 33 ta shtir desachi. Yo'q. Do'stlar, o'tgangi videoda buni qo'yganman. Yesli cho'sh video kirsangiz, batafsil ko'rsataman. Prosta hozir yengil qisqa to'xtalib o'tib ketaman. Nomeringizni aytib qo'ying. 99.490.66.37 akalar, sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Kraskasichi. Petnosi bor, 2009, qop qorasidan gidravlikasi bor, MX. Yurgani qancha? 220 000. Old orqa pechati? Motorlari qanaqa aka? Hadavoy, korobka, balonlari o'rtada mana ko'ryapsizlar holatini. Qayerdagi mashina? Izboskan. Linonim qilamiz aka, polugini tashlaymiz, sideniya, torpeda, salon, patolog. Izboskanda mashina sortori ko'ryapsizlar holatini, va bu tomondan ham ko'rinishi. Hop aka, nima kamchilik bor o'zi aka? Benzin yuradi? Benzin yuradi, gazga yuradi, motorlarga almashtirib qo'ygan. Motor ham yo'lga almashtirib qo'yganman. Benzin, gaz mini byurosi o'rtoq. Mashinani min seylar bu yo'lda. Qop qorasidan sizlarga temir metan gaz balon. Choklar aka ko'rinishi. 18-yil. Narxi qancha shep? 4000. Variant? Barterchi, barter. Barter qilaveramiz. Devo bo'lgan mashinaga barter bor. Bir berib olsangiz kerak, bir 35 ming. Yo'q, 36 ming. 36 qildi bermaysiz. Nomerni ayting. 99. 616. 616. 58 16. 58 16. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.